Assalomu alaykum hammaga. Qanaqa набор ingiz bor deganlar uchun mana narxlari qanaqa deb savol berishibdi. Xo'p, mana bu kichkina mini sprey bilan mini losyonli borliklari 280 ming so'mdan bu. Qolgan kichkina parfyum bilan kichkina losyon ko'rinishidagi borlarni hammasi standart 30 dollardan, ya'ni 387 ming so'm. Mana shu ko'rib turganlaringning hammasi. Даже buni ham mana mini spreyi, losyoni, keyin bitta блеск i bor. Mana buni ham narxi даже 30 dollar. Saytda o'zini narxida 387 ming so'mdan. Spreylarimiz to'rttasini.